Qur'ondan qancha yodladingiz? Hammasini. To'liq yodlab oldingizmi? Ha. Mashaalloh. Mo'tabar yigit bo'libsiz-ku. Tillo yigit bo'libsiz. Siz oltin yigit bo'libsiz. Tirik Qur'on. Mashaalloh. Xatmga o'tib bera olasizmi namozda? Ha. Ha, barakalla. Siz ismingiz nima o'g'lim? Muhammad Yahyo. Muhammad Yahyo qori deng. Muhammad Yahyo qori. Qori, barakalla. Necha yoshsiz? 7. 7 yosh, mashaalloh. Qur'onni yodladingizmi o'g'lim? Qancha? Bir pora. Bir pora yodladingizmi? Allohu akbar. Hali maktabga chiqmadingiz-a? Endi chiqasiz-a? Maktabga chiqmasdan bir pora yodlab oldingiz. Mashaalloh. Siz ismingiz kim o'g'lim? Ismim Abdulfattoh. Abdulfattoh qori. Shundaymi? Siz qancha yodladingiz? 25 pora yodladim. Bu ukangizmi bu kishi? Ha. Qolib ketdingizmi ukangizdan? Ha. Qachon to'liq bo'ladi? Xudo xolasa bo'lib qoladi? Ha, bo'ladi. Ha, barakalla. Necha yoshsiz o'g'lim? 13 yoshim. 13 yosh, ha, barakalla.